xabar to'lov miqdori BXMning 50% dan 10% ga tushiriladi. Azizlar, ushbu xabardan boshqalar ham xabardor bo'lish uchun bir dona like tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. Ayrim davlat xizmatlarini ko'rsatishda to'lov kamaytiriladi. Chet tilini bilish darajasi to'g'risida malaka sertifikatining dublikati berilgani uchun davlat xizmatlari ko'rsatishdagi to'lov miqdorlari kamaytiriladi. Bu haqida Vazirlar Mahkamasining davlat xizmatlari ko'rsatilishining infratuzilmasi takomillashtirilgani va aholining davlat xizmatlaridan foydalanish imkoniyatlari kengaytirilgani munosabati bilan O'zbekiston Respublikasi hukumatining ayrim qarorlariga o'zgartirish va qo'shimchalar kiritish to'g'risidagi qarorida belgilandi. Qaror bilan bir qator davlat xizmatlari ko'rsatishdagi to'lov miqdorlari kamaytirildi. Jumladan, chet tilini bilish darajasi to'g'risidagi malaka sertifikatining dublikati berilgani uchun BXMning 10% miqdorida to'lov undirilishi belgilandi. Hozirgacha bu xizmat turi uchun to'lov miqdori BXMning 50% ga teng edi. Qaror 2021 yil 1 dekabrdan boshlab kuchga kiradi.